Bugun Buxoroda chang, to'zon, shamol turdi yana. Avvalgidek bo'lmasa ham changni, shamolni qarang. Shaharning ichida mana shunday chang, to'zon, shamol. Buxoroda yana chang, to'zon, shamol boshlandi. Yo'lda ko'rinmasligi mumkin. Mana kamerani ko'taramiz. Mana bu yoqlarda daraxtlar ustidagi changni ko'rishlaringiz mumkin. Shamolga qaranglar. Shamol tezligi ham kuchaymoqda. Bugun soat obeddan keyin 3:30 4larda mana shunday shamol boshlandi. 3dan keyin bu yog'ini yana davomini boshqa yo'llarimizda davom etamiz.